Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Eski mashinalarımızdan biri yana Cobalt avtomashinasi bo'ldi. Bu простой 3-поколение metan gaz ballon o'rnatib berdik. Qo'yilgan vazifadan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek yana akkumulyatori ko'rishingiz mumkin, чёткий bo'lib, идеальный bo'lib turadi. Reduktordan keladigan bo'lsak, Laudo reduktor китайский originali чёткий, идеальный bo'lib turadi. Shlankani o'tishlarini baho berasizlar. Аккуратный bo'lib o'tadi. Simlar, bellar ochilmaydi. Biz ham bundan taqamiz. Umuman sim nedan taqilgani ko'rinmaydi yana. Чёткий, аккуратный bo'lib turadi yana. Bellar заводской inchik turgan bo'lsa, shunday bo'lib turadi. Форсунка si идеальный bo'lib turadi. Mana bu yerda qatirib, чёткий bo'lib o'ynamay turadi. Заправочный har doimgidek o'zi место sida аккуратный bo'lib turadi. Trubkadan o'tishlarına e'tibor berasizlar. Yana крышка ni olganda yana trubka мешать bermaydi. Orqaga olib qo'yilaveradi. Uchinchi поколение metan простой. Arka qismiga keladigan bo'lsak, metani 90lik metan balon bo'ldi. Milliy metal sanoatnikini ko'rishingiz mumkin. Umuman идеальный bo'lib, чёткий bo'lib turadi. Заводской подставка lari bilan birga, do'stlar. Подставка ga qaranglar, umuman мощный bo'lib turadi. Полоса lar ham mahkam. Balon германский. Ya'ni milliy metal sanoat германский texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan. Bagaj keng qolgan, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Ha, aytganday, bizada aksiya ketib turibdi. Kobaltlarga 4 million shaffof metan balondan qo'yib beramiz 4 million. Ina agar yana германский balondan qo'yadigan bo'lsak, 100 ming so'm qimmat bo'ladi. 4 million 100. Bunga 4 million 100 ga qo'yib berdik. Programmalar ham ishlanadi, xudo xohlasa чёткий bo'lib, идеальный bo'lib chiqadi. Xohlasangiz 4-поколение qo'yiladi, xohlasangiz 3-поколение. Endi bu klientning xohishina bog'liq. Kulchatimni bu yerga qo'yib berganmiz yana. Bunda ko'rinmay tursin dedi, shuni deb o'sha yerga qo'yib berdik. Чёткий bo'lib turadi yana. Malibu borlar bilan birga yana dokumentlarni ham yozib, чёткий etib, идеальный etib berdik. Biz ham manzilga keladigan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Okean boloqxonani to'g'risida, mashalni yonida yana salon. Salonni servisi, servisni ichida. Bu yerda garantiya bo'yicha ishlanadi. Garantiyalatib, идеальный etib, чёткий etib qo'yib beriladi. Ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. Layk bosib, подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammangni bayramlar bilan tabriklaymiz. Navro'z ayyomimiz muborak bo'lsin.